Assalomu alaykum. Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatuvchi obunachilar, 8-may sanasida mana yana bir istiqbolli kelajagi bor navlarimizdan bittasi tanada soladi. Калибровка lari bir xilda mana. Gilosni maydasi yo'q, qo'shalag'i yo'q, ko'rib turibsizlar. Mana hozir 32 kalibrga solib ko'rsataman gilosni. Mana do'stlar, почти калибровка si 30. Mana bu 32 калибровка. Mana tushib ketyapti, lekin bu 30 kalibrda yetilsa, bu gilosimiz 34 gacha olib chiqadi. Mana do'stlar, gilos bir xilda. Mana shunday ko'tarasizlar, bag'ri to'la gilos mana. Bir xilda калибровка si. Mana. Kimga buni ishonchli ko'chatlar kerak bo'lsa, Farg'onalik bog'bondan sotib olishlari mumkin. Bu gilosimiz xomligida ham уже mana shunaqa bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Juda ko'p gilos navlarimiz bor, xudo xohlasa. Ularni ham mevalar pishgan sari chiqarishda davom etamiz. Gilosni mazasi, shirinligiga o'ta gap yo'q mana.